Do'stlar, mana turdik. Hop, bizni almozlarimiz bor. Biz hozir kiyim yasaymiz, do'stlar. Mana shu kiyim uchun olmos kerak. Biz hozir olmosimizni olib olaylik. Keyin biz ham boyga o'xshab yashaylik-da. Do'stlar. Do'stlar, biz hozir boyni o'ldiramiz, kech tushsin. Boy uxlaydi. Keyin esa biz o'g'irlik va o'g'irlikni zo'rini ko'rsatamiz va buni bu dunyodan narigi dunyoga qo'yib yuboramiz, do'stlar. Bugun boyni o'lim kutyapti. Men boyni bugun o'ldiraman. Uxlaydi boy. Hozir boyni oldiga boraman. Boyni oldiga ketyapman. Boyni lo'q qilamiz, do'stlar. Boy uxlayapti. Do'stlar, hozir bir ikkita narsani olib. Kim bu? Kim? Boy, men sizni tishingizdaman. Hech ko'rganmisiz, men shunday olmosli narsa kiyishim mumkinmi? Uxlang, boy, uxlang. Men sizni tushingizdaman. Uxlang. Uxlab orom oling. Boy, men sizni tushingizdaman. Tushingizdaman, boy. Men sizni tushingizdaman, uxlang. Boy, men sizni tushingizdaman. Boyni uramiz. Mana senga boy. Mana. Men seni o'ldiraman. Boy. Qanday narsalar? Boy, men seni o'ldiraman. Bu yerdan yo'qolasan. Yo'qol. Men seni o'ldiraman. O'ldirma. Seni o'ldiraman, boy. Qochdi. To'xta, boy. Uyni yopib qo'yaylik. To'xtang. Uyga mayli, ketdik. Boy, men seni o'ldiraman. Bo'pti, xayr do'stlar. Bunga like va podpiska bosish esingizdan chiqmasin. Xayr.